Salom aziz do'stlar, bir xondan ijroiy va shikoyat farmoyish bergan aziz singlimiz Ulayat Darzob qariya Sardaradan g'amxonajonda o'z farmoyishiga taqdim bo'ladi. Va bevafo nomard sevgilisi Yosinda ham farmoyishi bor. Yosindan shikoyat qilib, "Hay nomard beg'ayrat, san meni sevaman deb, boshqaga nomzod bo'laman deb meni qalbimda shikasta qilib ketding." deb mana bu xonanda farmon berdi. Yosh javon shoirimiz shoir Mavludjon Zoirning yozgan she'rlaridan izovoz qo'llaringiz so'rabjon ochiq ijro qildi. Eshiting va lizzat oling do'stlar. Toza qo'shiqlar uchun yosh mashhur javon shoirim shoir Mavludjon Zoir bilan hamtomoz bo'lingizlar va unutmang. Jondan sevgan nigorim, menga xiyonat qilding. Xanjar olib qo'lingga, jigar bag'rimni tilding. Muhabbatimni bilmay oxiram judo bo'lding. G'amxonajon qiz aytar, ko'zini yoshin to'kib, olim ularga keldi, har kun g'amingni chekib. Mana shunday toza xondanlarni istarman bo'lsangizlar, shoir Mavludjon Zoirni kompyuterdan qo'lga keltirilasizlar. Unutmangizlar aziz do'stlar. Vayron qilding zolim bacha ishqi muhabbatimni, zindon aylading menga shu xushlik hayotimni. Badnom qilding ay nomard, nega meni otimni. Xiyonatkor qo'yganman bevafo sening oting, chunki hech bir vaqt o'chmas dilimga yoqqan o'ting. Nega sevarman deding, gar yo'q bo'lsa jur'ating. G'amxona yig'lab aytar, bevafo sen o'zingga, aldanib ishonibman ay nomard so'zingga. Endi hech qaramayman nomard sani yuzingga. Yorim degan bir tasarmast ekansan, barcha nomardlar bilan o'zing ham dast ekansan. Muhabbatni bilmagan bir beg'ayrat ekansan. Yolg'on so'zlaring bilan ishqingga qilding moyil, sevarman deb sani avvalga qilding qoyil. Endi bildim bevafo sen ekan ko'p bir joyil nodon bachalardan har kim nifrat qiladi. Birta telefoni bo'lsa 10 sim karti bo'ladi. Aldatdi qizlarda jigar bag'rin tiladi. Ishqimni xor aylading, mendan battar xor bo'lgin. Qoyishim shul xudodan hamisha bemor bo'lgan. Menday vafodor yorga doim ko'zi zor bo'lgan.
jondan tilarman baxting tuzdan sho'r bo'lsin yig'la yig'la hamisha ikki ko'zing ko'r bo'lsin meni ishqim xor qilding seni umring xor bo'lsin yig'lagan ro'zing ko'rmay dilim topmaydi hormon qilgan orzu ixlosim o'zingga bo'lsin arom shoyat dilingga botsa eshitsang o'sha kalom gapam ta'sir qilmaydi ishqi muhabbat nima nomardlar hech bilmaydi seni deydi ro'yaga hech kim xushi kelmaydi shu qilgan xiyonating bexi dilimdan tutdi yuragimni sindirib tabovayron etdi shoyat aldatgan bo'lsang boshqa ham necha qizdi yig'lay yig'lay qo'lingdan qarib ko'zim bo'ldi ko'r shu xiyonat qilganingga menga behi berdi zo'r shu g'amxona qizni bu gapga qilding majbur agar kelsa yodimga yetishmading ay nomard sen meni faryodimga bundan ziyod aytarga yaxshi emas aytmayin sen ketgandan beri xushol bo'lib kulmayman imtihon qilmayin deb birtani yor qilmayman ba'zi gaplar bor bu joyga haytolmayman liyoqating yo'q bo'lsa nega sevarman deding vaqti sevarman deding nega maydonga qo'yding nega haytmading mendan gar yo'q bo'lsa umiding g'amxona jon qiz aytar ko'zlarim zori giryon seni jazongni bersin azob bilan xudojon ko'rmabman dunyoga kelib saniday bir past inson shoirim Mavlidinjon yig'lay yig'lay she'r bitgan to'kib qonli yoshni qalamiga rang bitgan yosin shu xiyonating g'amxonani yig'latgan yotsam ko'zga qandoq yorim deyman senday nomard bachchaga la'nat bo'lsin bevafo o'sha tanishgan kunga g'amxona jon qiz aytar qildi so'zlarim tamom do'sti dushman ichiga meni aylading badnom oxiri yo'q ay nomard gar mundoq qilsang davom yolg'on so'zlaring bilan meni havol yor qilding
yoshlar